ahli sunna val jamoa aqidasiga mansub biz mo'min musulmonlarning sanadimiz, buyuk ulamolar, ustozlarimiz, allomalarimiz, ajdodlarimiz vositasida salafi solihlarga, ular orqali payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamga qadar yetib boradi. Ammo shunday kimsalar borki, ularning sanadlari yaqin orada yashab o'tgan ba'zi bir olimlarning nomi bilan yakun topadi. Ahli sunna val jamoa aqidasiga ko'ra anbiyo va rasullardan boshqalar ma'sum emas. Ammo negadir ba'zilar uchun Sodiq Samarqandiy xato qilishi mumkin bo'lmagan begunoh, ma'sum shaxslardan biriga aylanib qolgan. Biz mo'min musulmonlarni haq yo'lga chaqirib, ularga salafi solihlarimizni sanadi muttasil bo'lib bizga qadar yetib kelgan kitoblar orqali o'qiganlarimizni mo'min musulmon xalqimizga yetkazganlarimizni ko'rib, biz ahli ilmlarni ta'na qilayotgan, mazhabga ergashayotganlarni Qur'on va hadisga emas, Imom Abu Hanifaga yoki qaysidir fiqh mazhablarga ergashayotganlikda ayblayotganini ko'rasiz. Sodiq Samarqandiyning ilmiy faoliyatiga nazar tashlaydigan bo'lsak, hali bu sahroda tentirab yurganini ko'rasiz. O'zicha Qur'oni Karim oyatlarini tafsir qilayotganini ko'rasiz. Bir qarasangiz hadislarni o'zining havoyi nafsiga moslab talqin qilayotganiga guvoh bo'lasiz. Sodiq Samarqandiy Alloh taolo osmonda, arsh ustida degan aqidaviy, buzuq aqidaviy qarashlarni ilgari suradi. Va qarasangiz internet tarmoqlarida, ijtimoiy tarmoqlarda Ibn Javziy rahimahullohning Soydul Xotir nomli kitobidan o'quvchilarga dars o'tayotganini ko'rasiz. Ammo Ibn Javziy rahimahulloh Soydul Xotirda Alloh osmonda, arsh ustida degan e'tiqodiy qarashlarda bo'lganlarga qattiq raddiyalar berganini e'tiborsiz qoldiradi. Biz shuning uchun aytayapmizki, hali bu sahrolarda tentirab yuradi Sodiq Samarqandiy deb. Ulamolarning fikrlarini tahlil qilayotib, o'zicha men mana bunisini rojih deyman, bunisini marjuh deyman degan gaplarni ishlatadigan darajaga kelib qolgan. Holbuki tarjih bu mushtahid imomlarning qarashlarini o'rganib, ularning ichidan dalili kuchlisini olish va mana bu qarash kuchliroq, dalili kuchliroq, ustunroq degan hukmni chiqarish tarjih. Demak, Sodiq Samarqandiy bugun o'zini mushtahidlik darajasiga yetgan shaxs deb hisoblamoqda ekan. Uning qarashlariga, u targ'ib qilayotgan chiqishlariga quloq soladigan bo'lsangiz, hukmi mushtahid imomlarimiz, mutaqaddimin ulamolarimiz tarafidan allaqachon yechimi bayon qilingan va biz mo'min musulmonlar necha asrlardan buyon chin ixlos bilan o'sha hukmlarga amal qilib kelayotgan ba'zi bir ixtilofli masalalarni yana o'rtaga olib chiqayotganini va bu orqali shundoq ham zaif va bechorahol bo'lib qolgan mo'min musulmonlarning orasiga tashlab yana ixtiloflar keltirib chiqarayotganini ko'rasiz. Sodiq Samarqandiy va unga o'xshaganlar kecha, bugun paydo bo'lib qolgan emas. Islom tarixida ular doim bo'lgan va bundan keyin ham bo'ladi. Afsuski shunday. Ular o'zlari ham, o'zlarining botil asossiz da'volari ham sovunning ko'pigi singari bir paydo bo'ladi-yu, yana yo'qlikka yuz tutadi. Ahli sunna val jamoa aqidasi 4 fiqhiy mazhab, xususan Hanafiylik mazhabi to qiyomatga qadar mavjudligini saqlab qoladi. Shuning uchun siz azizlarga birodarlik, do'stlik maslahatim shuki, ilmni sanadi muttasil bo'lgan ustozlar silsilasi Rasululloh sollallohu alayhi vasallamga qadar yetib borgan ustozlar qo'lidan oling. Ularning huzurida o'tirib ilmni ana shunday ustozlardan oling. Internet tarmoqlaridan, internet sahifalaridan yoki xorijga chiqib olib biz o'zbek zobon musulmonlarning tinchimizni buzayotgan
Yoshlarimizning diniy qarashlarini, ongini, mafkurasini zaharlayotgan Sodiq Samarqandiy va unga o'xshaganlardan emas. Zotan haq oliy bo'lsa bo'ladiki, mag'lub bo'lmaydi. Haqiqat egilsa egiladiki, sinmaydi. Xulosa chiqarish o'zingizdan.